Farg'ona viloyati Uchko'prik tumani, Qo'qonbo'y qishlog'idan ijaraga kvartira so'ragan hurmatli mijozlarimiz uchun bir xonali kvartiramiz ijaraga beriladi. Bu kirish podъезд qismimiz, ro'parada hammomimiz bor. To'g'rida bitta yotoqxonamiz bor. Bu joyda esa bitta oshxonamiz bor. Albatta, холодильник ni olishar ekan, bu joyda kir moshinani olishar ekan va bu joyda televizorni egalari yangi olishgan ekan, buni olib ketishar ekan. Qolgan narsa shu holatda qoladi, shu holaticha ijaraga beriladi. Narx navosiga keladigan bo'lsak, $200 narx navosi. Kimga kerak bo'ladigan bo'lsa, kelib реальный ko'zlaring bilan ko'rib, ijaraga olishliklaring mumkin. 5 etajda joylashgan, 7 etajli дом ning 5 etajda joylashgan bir xonali kvartira ijaraga beriladi. Albatta, liftimiz mavjud. Do'stlar, bizni kuzatishda davom etinglar. E'tiborlaring uchun rahmat. Sog' salomat bo'linglar.